Munisa, seni suratgal yapman. Dugona can, endi seni suratgal yapman. Oho. Yana? Salam kızlar. Yaşı mısınızlar? Sizler ki surat keş gelemez mi? Dilara, bu yigit kim? Haligi... Surat keş mi? Şunaqa mı? İsmim Aybek. Şu yerden otup ketayotgandim. Men ismim Shahlo. Dugonamniki esa Dilorom. Biz kursdoshmiz. Uning jiyani Munisa. Tanishganimdan juda ham xursandman. Biz ham xursandmiz. To'g'rimi Dilorom? Sizlarni suratga olib qo'yaymi? Yo'q, shart emas. Shart. Xo'p, ana joyda olib qo'ying. Daryo bo'yida. Kettik. Kettik unda. Yürümeysen mi? Men... Ne vakitte? Bir suratga tushsak tushibmiz da. Mayli. Aybek'e? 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 Menga qarang. Shu yer bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Bo'ladi. Dilara, kel sen ham. Yo, rahmat, men tushmayman. Munisa, Munisa. Ha? Keling. Yo, men nima taklayapman? Ha, mayli. Shunda tursam bo'ladimi? Keling, suratga olmaysizmi? Bo'la qoling. Mana bundoq turaman. Yaqaroq keling. Hozir. Xo'sh. Yaxshi chiqdimi? Endi bunday turaman. O. Barakalla. Yaxshimi? O. To'xtang, teparoqqa chiqaman Oybek. Chiroyli tushyapsiz. Endi qarang. O'rningizdan turgan holatda yonroqqa turib olasiz. Aha. Oling. Yaxshi. Juda chiroyli ekansiz. Rostam. Xuddi foto modellardek. Yo'q. Dilara, bu nima qilganing? Tinchlikmi? Juda chiroyli chiqyapti. Juda ham. Voy, rostana. Ha.
Ana shunday turing. Yaxshi. Yaxshi. Xo'sh. Yaxshi, juda ham yaxshi chiqyapti, juda ham. Rahmat. Barakalla. Yaxshi. To'xtang, pastga tushaman. Xo'p. Hozir. Voy! Oyog'im! Oyog'im! Nima bo'ldi? Oy! Oyog'im! Shahlo, tuzukmisan? Oyog'im! Voy, oyog'im! Hech qayeri silatmadim. Nima bo'ldi? Bilmadim. Qani, ko'ray-chi. Shahlo, nima qildi? Shahlo opa, yomon yiqilmadingizmi? Fotomodel bo'lish oson emas ekan. Qara bir pasta ko'z tegdi-ya. Oy! Sindi shekilli. Oy! Oyog'ing rostdan ham sindimi? Endi nima qilamiz? Endi nima qilaman? Hayronman. Tez yordam chaqirsakmikan? Oyoq. Lekin yetib kelgunicha ancha vaqt o'tadi. Unday bo'lsa velosiped tobora qo'y qoling. Menga suyana qoling. Yo'q. Keyin o'zim seni olib chiqib olaman. Keling. Yo'q, shoshmang. Ushlab turing. Qo'y, seni qiynab nima qilaman, o'rtoqjon? Undan ko'ra Oybekiga suyana qolaman. Ana shunday. Ehtiyot bo'ling. Voy voy voy. Sekinroq. Shoshmang. Men ham yordam beraman. Hozir. Keling. Mana shunday. Voy. Ha? Qayerdan ham shunaqa chiqdim-a? Sekin sekin yetib boramiz. Zo'r. O'sha yerda suratga tushishga balo bormidi? Mana oqibat. Endi nima bo'ladi, oyog'ing singan bo'lsa-ya? Buncha nafasing sovuq? Nega nafasim sovuq bo'larkan? O'zingiz payqadami sovuq yigit ekansiz. Qarshimdan chiqishingiz bilan bir baloga yo'liqaman. Nega qarshingizdan chiqarkanman? O'zingiz-ku, qayerga borsam o'sha yerda paydo bo'lasiz. Ha! Ortimdan kuzatib yuribsizmi hali? Nima? Menmi? Tushunmadim. Kim kimni kuzatib yuribdi? Shahloxon. Labbi. Yuring. Sekinroq. Ehtiyot bo'lib yuring. Oyog'ingiz asrang. Shu yerda turaverasizmi? Opa, yuring. Dugoningizdan xavotir olmang. Uni o'zim kasalxonaga kuzatib qo'yaman. Nima? Sizga dugonamni ishonmayman, bilib qo'ying. Dugonajon, mendan xavotir olma. Oybekki juda ham yaxshi ekanlar. Rahmat. Arzimaydi. Oy. Ha? Og'riyaptimi? Sizlarni ham charchatib qo'ydimmi? Bir ham xijolat tortyapman-ey. Hech ham xijolat bo'lma. Juda ham yaxshi ketyapsan. Yaxshi ham Oybekki siz bor ekansiz. Bo'lmasa holim ne kechardi? Ha, buni qaray. Xuddi ezgulik farishtasi deysan. Jahling chiqyaptimi, dugonajon? Yo'g'i. Jahlim chiqib o'lmam. Shunchaki oyog'ingni sindirib olganing yomon bo'ldi, deyapman-da. Qarang. Oh, ana u yerda bir uy bor ekan. Balki o'sha yerdagilardan yordam so'rab ko'rarmiz, a? U yerda kimdir yashaydimi? Kimsasiz joyga o'xshaydi-ya. Nega kimsasiz bo'larkan? Ha, u yer asalarichilik fermasi. Ha. Yo'q. Unda yuring, o'sha yerga boramiz. Ay. Oy, oy, oy. Sekin, sekin. Ana qaranglar, kelib qoldik. Bu meni toychog'im. Dilorom, yordamlashib yuboring. Ay. Keling, Shahlo. Yo'q, yo'q, yo'q. Kerak emas. Yo'q. Ha, unda men velosipedni yetaklab ola qolay. Yaxshi bo'lardi.
Xo'sh. Shu yerdan ushlab olib, to'g'ri mana shu yo'ldan ketaverasiz. Xo'p. Keling. Oy. Og'rimaydi. Yo'q. Yordam berishar. Balki. Ana kimdir o'tiribdi-yu? Ye. Ye. Tinchlik ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar. Mumkinmi? Ha, ha. Kelinglar, kelinglar. Bezovta qilmadikmi aka? Assalomu alaykum. Ha, yo'q. Va alaykum assalom. Qanaqa qilib yurgan? Marhamat. Bu qiz yiqilib, oyog'i lat yedi. Agar mashinangiz bo'lsa, kasalxonaga olib borib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Xo'p. Qani, qani marhamat. Kelinglar qani? Xo'p. Xo'p. Yuringlar. Onasi? Ya omadinglar bor ekan. Yo'q, xotinimni tabiblikdan xabar bor. Qani, o'tinglar. Shunaqami? Hozir aytamizda. Onasi? Qaravor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, opa? Hozir, hozir. Xush kelibsizlar. Bir qarab qo'y, onasi. Kelinglar. Ana Shahlo opa. Kela qol. Hozir oyog'ingizni ko'rib qo'yishadi. Xush kelibsizlar. Yaxshimisiz? Mana bu ayolim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar. Bu mehmon qizni oyog'i lat yetdi. O'zing ko'rib qo'y. Xo'p. Chiqinglar. Ha, bemalol. Sekin, sekin. Dugoningizni ko'rib cho'chaga olib chiqing. Ha, ehtiyot bo'linglar. Sekin, sekin. Sekin. Keling. Keling, keling, singlim. Keling, keling. Yordam beraman. Ha. Ehtiyot bo'ling. Voy, oyog'im. Ha, shunday. Oyog'im. Sekin. Sizlar bu yoqqa yuringlar. Biroz dam olib turasizlar. Bu yoqda issiq choy, asal bor. Qani ketdik. Rahmat. Ketdik, yuringlar. Og'riyapti. Meni biroz tabobatdan xabarim bor. Hozir o'zim ko'rib qo'yaman. Xo'sh. Voy, oyog'im. Sinibdimi? Oy. Xo'sh. Og'riyapti, opa. Hozir. Ay. Singlim, oyog'ing sinmagan. Biroz lat yegan xolos. Hozir o'zim marham bilan bog'lab qo'yaman. Bo'ptimi? Rahmat. Ko'rmagan deyman. Rahmat, opajon. Men hozir. Yaxshi ham oyog'i sinmabdi. Bu sizga. Nega yana meni ortimdan kelyapsiz? O'zim shunchaki. Nega ha deb qarshimdan chiqaverasiz? Nima, bu tog'lar, bu qishloq faqat sizga tegishlimi? Unda yurish, sayr qilish mumkin emasmi? Sizni bu yerga kim chaqirdi o'zi? Ha, sizni Fatima deylisi oyog'i lat yedi-ya.
Borib xabar olmaysizmi? G'alat qiz ekansiz. O'zingiz g'alat yigit ekansiz. Indamasa dugonamni shahargacha ko'tarib olib borasiz shekilli. Bo'lmasam-chi? Agar bunga ehtiyoj tug'ilsa, yo'q demayman. Kerak bo'lsa, kaftimda ko'tarib olib boraman. Oy. Yo'q. Yelkamda ko'tarib olib boraman. Yo'q. Yelkamda ham emas, kaftimda ham emas. Boshimda ko'tarib olib boraman. Nima? Siz bizni kim deb o'ylayapsiz? Jin ursin. Nega tortishib o'tirman o'zi? Dilorom. Tuzukmisan? Voy, singlim. Dugonangiz oyog'i sinmagan ekan. Shunchaki lat yegan ekan, xolos. Mana, malham surib boylab qo'ydim. Endi ko'rmagandek bo'lib ketadi. Xayriyat. Rahmat. Shahlopa, og'riq biroz bo'lsa ham qoldimi? Ha, ancha yaxshi. Yaxshi. Oybekka qanilar? Shahlo, nega hadeb shu yigitga yopishib olding? Tavba qildim. Juda ham yaxshi yigit ekan. Yaqinroq tanishib olishimiz kerak. Kim o'zi? Qayerda yashaydi? Nima ish qiladi? O'zi aytdi-ku, suratkashman deb. Qo'shni qishloqda yashasa kerak. Dilorom. Qo'shni qishloqda yashashini qayerdan bilasan? Haligi shunchaki. Ha, shunday degin. Endi ketsak ham bo'lar. Oybek bilanmi? Nima qildi? Shoshmanglar, hozir choy qo'yaman. Choy ichib ketasizlar. Rahmat sizga. Bora qolaylik. Rahmat. Ye, uka. Kelin. Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Asarlar nima bo'ldi, aka? Ha, deyarli tayyor bo'lib qoldi. Tezlashing, aka. Xaridor kutib qoldi. Xo'p, uka. Narxi qanaqa bo'larkin? Qanday bo'lar? Har doimgidek. O'zi bozor sinib yotgan bo'lsa, zo'rg'a xaridor topdim. Mayli, uka. Barakasini bersin. Bu boshqa gap, aka. Kechga mashina jo'nataman. Bo'ldi. Qani endi choyga marhamat. Javohir? Oybek. Qalaysiz? Sizlar tanishmisizlar? Ha, tanishmiz. Qani unda marhamat. Ahvollar qalay? Rahmat. Qachon keldingiz? Yaqinda. Qani, kelinglar marhamat. Ko'p bo'ladi, hozir. Rahmat. Mehmon kelib qoldi. Ishingiz tugadimi? Tabriklayman, og'ayni. Rahmat. O'zingiz nima qilib yuribsiz bu yerlarda? Bilasiz-ku. Tadbirkorlik, biznes deganday. Asal bilan savdo qilyapsizmi? Ha, asal bilan. Juda yaxshi, yaxshi. Javob kelibdi. Javob. Dilorom? Munisa? Assalomu alaykum. Javohir aka, assalomu alaykum. Bu yerda nima qilib yuribsizlar? Dugonam bilan aylanishga chiqqandik. Shahlar yiqilib oyog'i lat yedi. Oybek aka shu atrofda sayr qilib yurgan ekanlar. Keyin bizga yordam berdilar. Shunaqami? Rahmat og'ayni. Arzimaydi. Tanishmisizlar? Ha, xorijda tanishganmiz. Yiqilib tushdingizmi? Ha, shunaqa. Bo'lmasa yuringlar. Dadam shifokor. Oyog'ingizni ko'rib qo'yadi. Yo'q, ancha yaxshi. Shahlo, Javohir akani dadalari haqiqatdan ham yaxshi shifokor. Ha, rostdan ham. Amakimni tuzalib ketishlarida ularning yordami katta bo'ldi. Ha, aytgancha, Kozim aka yaxshimilar? Rahmat, ancha yaxshilar. Tuzalib ketsinlar.
Javohir, men velosipedda edim. Qizlarni o'zingiz olib borib qo'ymaysizmi? Ha, albatta. Qani qizlar, ketdik. Biz bilan ketmaysizmi, Oybek aka? Yo'q, men o'zim. Oybek, kelganingiz sharofatiga bir ziyofat uyushtirsak. Sizlarni tabiat qo'yniga taklif qilaman. Nima dedingiz? Mayli. Ko'rishguncha unda. Qani qizlar, ketdik. Oybek aka, mana fotoapparatingiz. Rahmat. O'tira qo'y. Yetib keldik. Ehtiyot bo'lib tush. Keling, menga suyaning. Rahmat. Sekinroq. Ha, shunday. Dilorom. Ha. Bir daqiqaga. Tinchlikmi? Olib kelib qo'yganingiz uchun rahmat. Arzimaydi. Endi qachon uchrashamiz? Bilmadim. Umid qilamanki, tez orada. Mayli, men bora qolay. Xayr. Xayr. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Rahmat, yaxshi. Iye. Meni bolam kelib qopdi-yu. O'zimni bu jonim. O'zim o'rgilay sendan jonim bolam. Qayerlarda yuribsan? Aylanib keldim. Qalay chiroyli joylarni rasmga oldingmi? Bo'lmasam-chi. Juda ham zo'r rasmlar oldim. O'ylaganimdan ham ortig'i bor. Barakata. Voy iloya, kuning barokatli o'tsin bolam. Rahmat. Oybek? O? Bizni ham rasmga tushirib qo'y. Ha. Xo'p bo'ladi. Hozir. Keling oyijon, o'ting. Diqqat, olyapman. Qani? Zo'r chiqdi. Chiroylimi? Ajoyib. Voy, yaxshi. Qo'llaringni yuvib chiq, ovqatlanamiz. Xo'p bo'ladi. Mayli. Hozir oyijon. Ovqatingizga qarang, bolam. Xo'p bo'ladi. Dilorom. Thank you.
Ovqatingiz tayyor bo'ldimi? Hozir biroz dam yesin, keyin suzaman. Yaxshi. Oyijon. Ana u qizni surishtirgani boraveraymi? Siz borib, shu ishni amalga oshiring. Yaxshi qizni xaridori ko'p bo'ladi, bolam. Xo'p bo'ladi, oyijon.
Bunday manzarani hech qayerdan topa olmaysan. Hammani tug'ilib o'sgan joyi o'ziga chiroyli ko'rinadi. Gap bunda emas. Bilasanmi, Xumora? Bu yerlar sen borliging uchun menga qadrli. Otning oyog'iga birovlar tushov soladi. Odamlar bo'lsa, o'zlarining oyog'iga o'zlari tushov solishadi. So'ngra butun umr turtinib, surtinib, hammadan ranjib yurishadi. Buning sababchisi o'zi ekanligini bilishmaydi. Sen har doim qandaydir balandparvoz gaplarni gapirasan. Buna nima keragi bor? Xumora. Men seni sevaman. Bu ham balandparvoz gaplarmi? Bu gaplarni nima keragi bor? Axir bilasan-ku, Yusuf. Oilalarimiz. Xumora, men sen uchun hamma narsaga tayyorman. Mana endi bunisi. Rostdan balandparvoz gaplar. Xumora. O'zi menda ko'ngling bormi? Bu hech narsani hal qilmaydi. Agar hal qilganida edi. Agar hal qilganida, men seni olib qochib ketgan bo'lardim. Qo'ysang-chi. Xumora. Ayozning qahridan jonim qolmadi men bir daraxtman tinglang nolamni Nasima bezavol tonglar otsaydi
da bardoş etseydi. Bin bir darahman, bin bir darahman dinlen olandı. Hayali sayırdan vücudum tolar. Samavi dostlarının salamın yollar. Ben bir darahman dinlen nolamını. Nasibe bir zaman tonglar atsaydı. Muhabbet şulası her yan batsaydı. Yozgadan bardosh etsaydi, men bir daraxtman.